Xitoy kommunistlari Sharqi Turkistonda millionlagan Uyg'ur va boshqa musulmonlarni atalmış tarbiyalash markazi nomida yig'ib olish lagerlariga qamagandan keyin har xil ta'tir tashviqotlar orqali bu turmalarni pardozlab ko'rsatishga boshladi. Xitoy doiralari ularni madaniy va zamonaviy hayotga erishtirish maqsadida tarbiyalaganligimiz uchun bizga rahmat etish kerak degandek so'zlarni taqitish orqali o'zini oqladi. Xitoy dastlabda bu lagerlarning mavjudligini inkor qilgan edi. Lekin xalqarada zo'r g'ulg'uli qo'zg'agandan keyin atalmış kasbiy tarbiyalash markazi nomida o'ttirg'i chiqadi. Xitoyning atalmış tarbiyalash markazi nomidagi yig'ib olish lagerlariga qamalgan Uyg'urlarning zodi qayerga qamalganlik masalasi andish qo'zg'amoqda. Lagerlarning birda xizmat qilayotgan bir saqchining oshkorlashicha, bu lagerlar dastlabda shaharlarga qo'yilgan bo'lib, keyincha mahbuslar bilan qo'shilib odamsiz chet joylarga yetkazishga boshlagan. Hozir ularning zodi qayerdaligi, kimlarning qayerga qamalganligini hech kim bilmaydi. Xitoy kommunistlarining Sharqi Turkistondagi zulm va bostirishlardan qochib chiqqan Uyg'urlar demokratik davlatlarga yetib borgandan keyinmi Xitoyning besim va tahdidiga duch kelmoqda. Bir qism davlatlar Xitoyning besimi sababli Uyg'urlarning panoh iltimosini rad qilgan. O'tgan hafta Shvetsiya doiralari Abduqodir Yasin ayoli va bir bolasining panoh iltimosini rad qilgan bo'lib, ular hozir Xitoyga qaytarilish xavfi ostida andish ichida yashamoqda. Rossiya Mudofaa ministri Sergey Shoygu Amerika o'rta manzilli yadro kelishimidan chekinib, Yevropa boshqariladigan bomba o'rnatsa, og'ir oqibatlarning kelib chiqadiganligini aytdi. O Yevropaning Amerikaning qaroriga tutgan muomalasidan andish qilayotganligini bildirib, Yevropaning o'rta manzilli boshqariladigan bombalarni o'rinlashtirganda kelib chiqadigan oqibatlarni bilishini va tushunishini umid qilamiz dedi. Amerika Aqsaray bayonotchisi Saray Sanders Aqsarayda o'tkazilgan axborot e'lon qilish yig'inida İstanbuldagi Saudiya Arabiston bosh konsulxonasida suiqasdga uchragan jurnalist muxbir Qashqchi delosi haqida Saudiya Arabistondan to'g'ri inkos kutayotganligini ta'kidladi. U hukumatimiz ko'p xil tanlashni muzokara qilmoqda, qaror chiqargan vaqtida e'lon qilamiz dedi.